Bugun yurtimizda 191 bitta farmatsevtika korxonasi faoliyat yuritadi. Shulardan 40 bittasi so'nggi 2 yilda tashkil etilgan. Joriy yilda esa ishlab chiqarish hajmi o'tgan yilgiga nisbatan 1.5 barobarga o'sdi. Prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligida o'tgan navbatdagi yig'ilish farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish hamda aholini dori vositalari bilan ta'minlash borasidagi ishlar tahlili hamda galdagi ustuvor vazifalar muhokamasiga bag'ishlandi. Mamlakatimiz farmatsevtika bozori 1 milliard dollardan ziyod bo'lib, unda mahalliy ishlab chiqaruvchilar hissasi yuqori emas. Dori vositalari harakatining to'liq siklini kuzatish, markirovka tizimi joriy etilmagani oqibatida ularning sifati va narxini nazorat qilish qiyin kechmoqda. Masalan, o'tgan 2 yilda yurtimizga sifat standartiga javob bermaydigan 123 milliard so'mlik dori-darmonlar olib kirish holatlari aniqlangan. Bunday sharoitda aholi salomatligini muhofaza qilishning eng ishonchli va samarali yo'li mamlakatimizda yetishtirilgan tabiiy toza dorivor o'simliklar asosida yuqori sifatli mahsulotlar ishlab chiqarish ko'lamini kengaytirishdir. Yig'ilishda davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyev ana shu jihatlarga alohida e'tibor qaratish lozimligini ta'kidladi. 2025 yilgacha ichki bozorda dori vositalari iste'mol hajmining kamida 50%ini mahalliylashtirish, jumladan o'zlashtirilgan dori nomlarini hozirgi 2.5 mingdan 4 mingtaga yetkazish uchun imkoniyatlar yetarli ekani ta'kidlandi. Mutasaddilarga yaqin 5 yilda mahalliy original dori vositalari sonini kamida 100 taga yetkazish, korxonalar va ilmiy tekshirish institutlari hamkorligida Qibray tumanida zamonaviy texnopark hamda Buyuk Britaniyaning nufuzli oliy ta'lim dargohi filialini tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Moliya vazirligi hamda farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish agentligiga dorilarni maxsus markirovkalash va harakatini nazorat qilish bo'yicha dasturiy ta'minot yaratib, 2020 yil yakuniga qadar amaliyotga joriy etish topshirildi. Bu kontrafakt dori vositalari aylanishiga chek qo'yish va dorilarga bo'lgan real talabni onlayn ravishda kuzatib borish imkonini beradi. Mamlakatimizdagi tarmoq korxonalarida Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiya etgan GMP standarti joriy qilinmoqda. Aholini sifatli mahsulotlar bilan ta'minlash maqsadida import qilinayotgan xorijiy dori vositalarini ro'yxatga olishda ham mazkur standartga muvofiqligini majburiy tekshirish tartibini o'rnatish bo'yicha tavsiyalar berildi. Dori vositalari bozorida korrupsiyani bartaraf etish, sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish, ijtimoiy dorixonalarda sifatli va arzon mahsulotlar bilan uzluksiz ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berildi. Bundan tashqari farmatsevtika tarmog'ini rivojlantirish bo'yicha 5 yillik konsepsiya ishlab chiqish vazifasi ham qo'yildi.